Давай! Men ham kaskasini yechganda qo'ygan, to'g'ri. Bor. Qizg'onligini ham ko'rsat. Ye, gap yo'q. Kaskani yechchi. Shlemini yech. Mana shu qiz mana. Qiz bola ekan hozir, shuncha minib kelgan. Vau, молодцы. Necha yosh? 17. 17. Ye, qoyil. Нет, молодцы, zo'r. Bu 89. Qayerda chempion bo'lgansiz? Malayziyada Osiyo chempioni, Osiyoda prizyorman, ikkinchi o'rinni olganman. Hozirda мастер спорта международного класса yagona qizman. Молодцы. Qayerda yagona qiz? O'zbekiston bo'yicha O'zbekiston bo'yicha. Yagona Chempion master qiz. sport xalqaro toifadagi sport ustasi Zo'r. Man. Zo'r. Молодец. Zo'r. Молодец. Ha, omad senga. Jahon chempioni bo'lgan, olimpiadalarda eng yuqori natijalar olgan.